Hop, o'zim assalomu alaykum. Bugun 30 iyun, seshanba kuni, 2026-yil, Namangan shahar institut universitet ikkinchi qavati театральный kresloni ko'rsatib yuramiz. Hop, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston доставка, narx, xizmat arzon ichida, to'g'rimi? To'g'ri. Bo'ldi, endi o'zini tanishtirib yuramiz, bo'pti. Mana davomi. Mana bu Salapa yangi 2026-yil original davomi tugagan. O'zag'ini, ha, o'zag'ini ham tanishtirib yuramiz, bo'pti. Salapan o'ralgan davomida. Театральный kreslo. Plyonkadan yechilmagan ular. Ha. Jarayon tugagandan keyin plyonkadan yechamiz, xudo xohlasa. Ha, jarayondan keyin plyonkani yechamiz. Ha, bular poliga qotadi. Ha, sotiladi. Ha. Ha, O'zbekiston bo'ylab, qo'shni Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'ylab доставка larimiz, установка larimiz ichida, Установка ichida. Доставка lar ichida. Bo'ldi, ijod bajarib tugatganim aytaman. Yo yana ko'rsatam qolgan joyini. Yo, yaxshi bo'ldi. Bo'pti. Ijodni bajarib tugatdik. Bo'pti.